Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli aziz obunachilar. Xohlasa mana navbatdagi hammamizni ko'rsatib o'tamiz. Hop, ko'rib turibsizlar mana eshikdan kirganda o'ng qo'lga tepkit pol o'rnatilgan. Tezlik kelasi tushirilgan. 8 ta let variantlardan devorlarimiz. To'g'riga unitas. Mana shunday mustahafga traplar ham o'rnatib ketilgan. Ajoyib holatda bo'lgan, xudo xohlasa. Yoqsa like, yoqmasa dislike. Kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar, xudo xohlasa mana. Ajoyib holatdagi hammomlarimiz mana. Tekstilet variantlaridan. Bütün O'zbekiston bo'ylab bitta xizmatlarimiz bor. Kommentariyada, ofitsial telefon raqamlarimiz bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ldan kelganda sohangizga borib qilib beramiz. Uchovoy zonamiz mana. Do'stlardan ular sizni qaraylar, mana ajoyib holatda tushyapti. Zo'r. Laporlari yaxshi. Mana shunday. Traplar o'rnatilgan. Tahorat oladigan joyimiz. Qurgina bo'lgan. Tekstiletlarimiz oq. Ustiga qora stiklardan qo'yganmiz. Unitazimiz quyma unitaz. Tetli polimiz mana. Ko'ralarni